Rakşatım ama ilk analdığım bugün menüsüde. UFC'nin top ve yarım orta vazna Hamza Çimayev Ramzan Kadirov ki minnettarlık bildirdi. UFC'nin top ve yengel vazna Michael Chandler özünü Gage'i bilen cengi hakkında fikrini etip otdu. Conor McGregor ve Parya için cengi de kim kalıp boladı? Sabık UFC cengisinin fikri ve başka haberler. Salam dostlar, sizlerden Rakşatım ama ilk kanalı ve aynen şu haberle hakkında hazır yapılaşamız. Albatta tezkorlik sıfat bundan taşkarı her günü video çıkıyorken için bitti Rakşat like hazır o basıyor. Hamileli rahmet Rakşat ermiyası. Video Adinksbet kampanyası hamkorligi de tayyorlandı. Siz bu yerda topu ve janglar maçlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. UFC prezidenti Dana White Francis Ngannou va Lewis ikkinchi jangga qachon bo'lishi haqida gapirib berdi uning gaplari. Yaqinda biz Houstonda zo'r show o'tkazdik. Biz u yerga og'ir vaznda titul jangi bilan avgustda qaytamiz. Jang avgustda bo'ladi. Biz buni ustida ishlamoqdamiz, deb aytib o'tdi Dana White. Albatta, do'stlandlikda bilishimiz bo'yicha og'ir vaznda avgustda Ngannou va Lewis jangi bo'ladi va menimcha ular Jon Jones bilan kelisha olishmagan, shuning uchun Jon Jones ozgincha chetda surilib turadi. Albatta, do'stlar, yoz juda ham qiziqarli bo'ladi. Mahmud Murodov, Hamza Chimayev, Conor McGregor va Parye bundan tashqari juda ham ko'p janglar bo'ladi. Shuning uchun albatta, hech qaysi MMA va UFC xabarlarini o'tkazib yubormaslik uchun Dahshat MMA kanaliga hozirroq obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Hammangizga rahmat. Biz sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilamiz. UFC'nin top ve yengil vazni va 14 iyulda Conor McGregor bilan uchinchi jang qiladigan Dustin Poirier Oliveira haqida o'zining fikrini aytib o'tdi. Mani fikrimcha biz Oliveira'ni yangi qilasini ko'rdik. Oldingi janglarida bunday yiqilganda u qayta turmasligiga ishonishimiz mumkin edi. Bu jangda bo'lsa u yiqildi, uni deyarli yo'q qilishdi, ya'ni birinchi raundda. Ammo qaytib keldi va shunday qilib bu haqiqiy chempionligini ko'rsatdi va bu bola kimligini ko'rsatdi. Referi jangni birinchi raundda to'xtatganda bu noto'g'ri ish bo'lardi, deb aytib o'tdi Dustin Poirier. Esat Botman do'stlar, titul jangda Oliveira Michael Chandler mag'lub qilgandi. Oliveira'ni keyingi raqibi Conor McGregor va Dustin jangida kim g'olib bo'lsa, o'sha jangchi bo'ladi. Chandlerniki bo'lsa, Gage bo'lishi kutilmoqda. Gage va Michael Chandler jangi hali rasman e'lon qilinmadi, ammo katta ehtimol bilan ular jang qiladilar. Michael Chandler o'zining Gage bilan qanday ko'rish haqida o'zining intervyusida gapirib berdi uning gaplari. Mening fikrimcha, bizning jangimiz muxlislar uchun juda ham zo'r bo'ladi. Mening fikrimcha, Gage mana highlightim bir qismi bo'ladi, yoki men uniki bo'laman. Chunki biz ikkimiz oldinga boramiz va oldindagi eski stilda qonli jang ko'rsatamiz. U shunday tayyorlangan. Men ham shunday tayyorlanganman. Aslini olganda bizning Gage bilan jangimiz UFC'ga kelishimni oldi ham muhokama qilingan va juda ham ko'p suhbatlar bo'lgan. Ammo o'shanda bu narsa amalga oshmay qolgandi. Biz top 5 ga qarasak, biz hammamiz bir-birimizga noto'g'ri, ya'ni noqulay raqib ekanligimizni ko'ramiz. Chunki bu juda ham zo'r va top-voy promotion. Ammo men shunday deyman, agar ideal varis Justin Gage'ni mag'lub qilgan bo'lsa, men ham bu ishni qila olaman. Bu oddiy texnik nokaut bo'lmaydi. Men uni o'chirib qo'yaman. Men ideal varisga o'xshab katta tempni ushlayman va bu juda ham aqlli jang bo'ladi. Va odamlar buni ko'rishga tayyor bo'ladilar, deb aytib o'tdi Michael Chandler. Albatta, do'stlar, Michael Chandler o'ziga ishonch bilan gapirmoqda. Oliveira bilan jangidan oldin ham xuddi shunday degandi, ammo biz uning nozik tomonini ko'rdik, ya'ni hamma narsasi ustun, ya'ni kurashi, udarkasi va psixologiyasi oldingi bosishi, ammo jag'i juda ham xristalniy va tez sinib ketadigan ekan. Shuning uchun agar Jason bilan jangi bo'lsa, men nima bo'lishini bilmayotgandim, ammo endilikda bo'lsa Jason Gage'da ko'proq imkoniyat bor deb o'ylayman. Albatta, do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Gage va Chandler qonli jangida sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Francis Ngannouga titul jangida mag'lub bo'lgan sobiq og'ir vazn chempioni Stipe Miocic Ngannou bilan uchinchi jangi haqida gapirib berdi. Juda ham zo'r xabar menga kelib tushdi. Dana White menga Ngannou va Lewis jangida kim g'olib bo'lsa, o'sha bilan jang qilishimni aytdi. Bu aynan men kutgan narsa edi, ammo aslida hammasi qanday bo'lishini hech qachon bilmaysan. Ammo men bunga xursandman. Men shartnomani olganimda bu albatta real bo'ladi. To'g'risini aytsam, bu Lewis bilanmi yoki Ngannou bilanmi, menga umuman farqi yo'q. Ammo nima bo'lsa ham men Francisdan revansh olgim kelmoqda va bu ishni qilish uchun hamma narsa tayyorman. Men kamarmanda bo'lishga o'rganib qolgandim. Endi bu narsani qaytib olishim kerak. Men Ngannou bilan jang qilish afzal ko'rgan bo'lardim. Chunki o'tgan safar u meni yo'q qildi va titulimni olib qo'ydi. Ko'ramiz, men bu revanshni qanchada olaman. Balki keyingi yil boshida. Ammo albatta, tabiiyki revansh olaman va titulimni qaytarmoqchiman. Menga nima tegishli bo'lsa, o'sha narsani olib ketdi va bu narsa meni aqldan ozdirmoqda. Mag'lub bo'lishni men yomon ko'raman. Raqobatlashishni yaxshi ko'raman va albatta jang qilishni yaxshi ko'raman, deb aytib o'tdi Stipe Miocic. Albatta, do'stlar, Stipe Miocic tushunsa bo'ladi, chunki shuncha davomida chempion bo'ldi va albatta kamarini yo'qotdi, shuning uchun tabiiy holat emas. Bundan tashqari, biz og'ir vazn haqida gapirmoqdamiz va yosh bu yerda juda ham katta ahamiyatga ega. Stipe Miocic yoshi o'tib bormoqda va Francis Ngannou davri keldi deb o'ylayman. Shuning uchun revanshda ham Ngannou o'zining kuchini ko'rsatadi. Ammo nima bo'lsa ham Stipe Miocic bizga zo'r meros tashlab ketdi. Shuning uchun biz afsonalardan eslaymiz, do'stlar. Bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar.
Yaesning sobiq jangchisi Den Hardy Conor McGregor va Dustin Poirier uchun jangida Conor favorit bo'lish haqida gapirib berdi. Uning gaplari: "McGregorda Poirierni yo'q qilishga imkoniyat bor va u Poirierni ikkinchi jangda yo'q qilganda, men Poirierni trilogiyada g'olib bo'ladi deb tanlagan bo'lardim. Chunki Conor McGregor bunday bu jangga qiziqmagan bo'lardi. Ammo Conor mag'lubiyatdan keyin chiqayotgani uchun u ruhan zo'r ahvolda va uchinchi jangi menimcha g'olib bo'ladi. U birinchi jangda Poirierni tez to'xtatgani uchun ikkinchi jangni unga e'tibor qilmadi. U Poirierni hurmatini joyiga qo'ymadi. Albatta, unda qoyilmaqom murabbiylar Conor Poirierni moslashish imkoniyatini hurmat qilmagan. U kontrataka bilan qaytdi, uni jepidan qochaman deb o'yladi va chap qo'li bilan tushaman deb o'ylagandi. Bu uning yagona rejasi edi, shuning uchun oyog'i kerak emas joyda edi, deb aytib o'tdi Den Hardy. Albatta, do'stlar, siz ham bunga o'zingizni fikringizni bildiring. Dustin Poirier va Conor McGregor uchun jangida oxir oqibat kim g'olib bo'ladi? Albatta, Dustin Poirier bunday nokaut bilan Conor yutgandan keyin men shaxsan buni 50-50 deyman va Conorga ham Dustinga ham favoritlikni bermayman. Albatta, janglar va bu yerda hamma narsa bo'ladi. UFC'ning sobiq yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov Abu Dabida sport zal qurmoqda. Bu haqda Habib o'z Instagram'da xabar berdi. Abu Dabida zal qurish bo'yicha masala yaxshi ketmoqda. Yilning oxirigacha ham zo'r bo'ladi. Bundan tashqari hujjatli film bo'yicha yo'nalish yaxshi ketmoqda, deb aytib o'tdi Habib Nurmagomedov Instagram'ida. Eslatib o'taman do'stlar, Habib 2008-yildan 2020-yilgacha UFC'da jang qilgan. Unda 29 ta g'alaba va 1 ta ham mag'lubiyat yo'q. U o'zining titulini 2018-yilda erishgan va 3 marta himoya qilgan. 2020-yilning kuzida bo'lsa Habib faoliyati tugatish haqida xabar bergan, ya'ni otasi vafotidan keyin onasiga bergan va'dasi tufayli. UFC'da hali mag'lub bo'lmagan jangchi, tegi chechen bo'lgan Hamza Chimaev tomog'idagi shram nima sababdan paydo bo'lgani haqida gapirib berdi. Uning gaplari: "Bo'qoqqa operatsiya bo'ldi. Yarmisini yoki hammasini olib tashlashdi, men bilmayman. Men hozir o'zimni zo'r his qilmoqdaman. Sparring, kurash, grappling, kachalka hammasi yaxshi ketmoqda va o'zimni bundan-da yomon his qilaman deb o'ylagandim. Ammo hammasi zo'r. Bizni doktorlar yaxshi ishlashdi. Respublika boshlig'i Ramzan Qodirovga rahmat", deb yozib qoldirdi Hamza Chimaev. Eslatib o'taman do'stlar, Hamza Chimaev koronavirus tufayli Leon Edwards bilan pretendent jangni quruq qoldi va albatta o'shanda g'alaba qozonganda Usman bilan jang qilish mumkin edi. Endilikda Hamza Chimaev avgustda Neil Magny'ga qarshi qaytmoqchi. Neil Magny'ning hozirda reytingdagi o'rni 8-o'rin. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Menimcha Ramzan Qodirov hozirda Hamza Chimaevni qo'llab-quvvatlamoqda va albatta men senga hamma narsani beraman va Chechenistonga UFC'ni kamarini olib kelsang bo'ldi, deb aytmoqda. Ya'ni Habibga o'xshagan Dagestonda Habib bo'lsa, Chechenistonda Hamza Chimaev bo'lishni xohlamoqda. Shuning uchun Hamza Chimaev hozirda eng zo'r usloviyalar va sharoitlarda qiladi. Shuning uchun albatta unga omad tilab qolamiz va jangini kutib qolamiz. Aytganimdek do'stlar, yoz oyi juda ham zo'r bo'ladi. Albatta bu yoz oyida 300 mingta obunachi maqsadimizga erishamiz deb o'ylayman. Shuning uchun yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar va maqsadimizga yaqinlashtiring. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa bosmang. Sizlar bilan Dahshat MMA kanal bo'ldi. Ertangi videoda uchrashguncha xayrli bo'lsin.